E'tibor qaratamiz, hurmatli obunachilar, chakka suyagi ichidagi kanallarni tushunamiz. Chakka suyagining toshsimon qismini ichida 7 ta kanal bo'lib, undan ma'lum arteriyalar, nervlar, xo'p, yo miyadan tashqariga chiqadi yoki tashqaridan miyaga kiradi. Demak, chakka suyagi kanallarini umumiy kanallarni biz ikkiga bo'lib olamiz. Katta va kichik kanallar. Chakkaning katta kanallariga Canalis caroticus. İkincisi, canalis musculo tubarius. Ve üçüncüsü canalis facialis'ler girer. Hop, küçük kanallar ise turtta bulup, ular canaliculi'ler deyip nomlanadı. Turtta. Ularda birinchisi canaliculi carotico tympanica. Canaliculi carotico tympani. İkincisi canaliculis horda tympani. Canaliculi horda tympani. Navbatdagisi canaliculis tympanicus o'zi bor. Va oxirgisi canaliculus mastoideus, ya'ni sovutsimon kanalchalar. Endi bu kanallardan nimalar o'tishini bir-bir ko'rib chiqamiz. Birinchisi, canalis caroticus. E'tibor qaratamiz rasmga. Canalis caroticus toshsimon qismida ikkita tirqishni ichidan o'tgan nerv hisoblanadi. Demak, uning tashqi tirqishi chakka suyagi o'sha toshsimon qismida joylashgan bo'lib, İçki tırkışı, demek foramen latsirumge kip tügeyin. Şu arada joylashgan. Mana e'tibor qaratamiz, biz kichkina zond bilan bu kanal bizge tushuntirilgan rasmda. Bu orqali, demek bu tırkış kanal orqali, içki uyku arteriyası miyaga kiradi. Miyani qon bilan ta'minlash uchun ishtirok etuvchi uyku arteriyası miyaga kiradi. Demek, birinchi kanalimiz tarkibidan, hop, arteriya, caroticus internus. Demek birinci kanal tarkibida içki uyku arteriyası yönelir. İkinci kanalımız canalis musculo tubarius. Canalis musculo tubarius piramidanın oldingi chekkasi bilan palla qism o'rtasidagi uyma. Şu oradan boshlanib lateral ve orqaga yönelir. Lateral ve orqaga yönelir. Bu kanalda e'tibor qaratamiz, bu kanal mana shunday kanal teshigi bo'lsa, o'rtasidan yupqa suyak plastinkasi bilan ikkiga ajralib, ikkita yarim kanalga ajralgan bo'ladi. Demak, yuqoriga yarim kanal semicanalis musculus tensoris tympani, ya'ni nog'orani taranglashtiruvchi muskul kanali, pastdagisi esa semicanalis tubae auditae, ya'ni eshituv nayi kanal hisoblanadi. Ikkalasi ham birlashib xo'p, nog'ora bo'shlig'ining oldingi devoriga ochiladi deb aytamiz. Nog'ora bo'shlig'ining oldingi devoriga ochilib ketadi. Demak, ular tarkibidan, muscula tubaris tarkibidan. Xo'p, birinchi bo'lib nog'ora pardani mushagi, demak, musculus tensoris tympani va tubae auditae eshituv naylari o'tadi. Xo'p, navbatdagi kanalimiz canalis facialis, ya'ni yuz nervi kanali. Katta kanallarda uchinchisi. Yuz nervi kanalining boshlanishi ichki eshituv yo'lining tubidan boshlanadi deb aytamiz. Demak, ichki eshituv yo'lining tubidan boshlanib, orqaga va oldinga, orqadan oldinga qarab yo'naladida gorizontal holdagi gorizontal yo'nalgan bo'ladi. Demak, bu nerv nog'ora bo'shlig'ini aylanib o'tib, pastga vertikal tushadi va piramidaning pastki yuzasidagi begisimon so'rg'ichsimon teshikka tugaydi deymiz. Piramidaning pastki chekkasidagi begisimon so'rg'ichsimon teshikka. Mana e'tibor qaratamiz, nervning yo'nalish ketma-ketligi. Canalis facialis. Zond ko'rsatilgan bunda ham, shu zondni o'rnida nervus facialis, ya'ni yuz nervi kanali yo'naladi. Xo'p, demak, 3-chi tarkibida nervus facialis bor. Xo'p, qolgan 4-tasi canaliculilar, ya'ni kichik kanalchalar deymiz. Demak, uyqu nog'ora kanali uyqu kanalining orqa devoridan
tashqi teshigi sohasidan boshlanadi. Nog'ora bo'shlig'iga ochiladi. Undan shu nomdagi arteriya va nerv o'tadi deymiz. Demak, 4-sini tarkibidan arteriya carotica tympanica, va nervus carotico tympanicalar o'tadi deymiz. Xo'p, keyingisi canaliculi horda tympani, ya'ni nog'ora tori kanali. Nog'ora tori kanali yuz nervi kanalidan bigismon so'rg'ichsimon teshikda boshlanish joyidan, shuning ustirog'idan bir kichik teshik bo'lib boshlanadi. Xo'p, ichkariga oldinga yo'nalib, nog'ora bo'shlig'iga ochiladi. Demak, undan nog'ora tori o'tadi. Demak, 5-chi kanalikulimiz tarkibidan horda tympani o'tadi deymiz. Horda tympani o'tadi. Xo'p, keyingisi canalis tympanicus. Canalis tympanicus piramidaning pastki yuzasidagi tosh chuqurchaning tubidan boshlanadi. Demak, piramidaning pastki yuzasida tosh chuqurchasi bor, o'sha chuqurchaning tubidan boshlanib, yuqoriga ko'tariladi. Nog'ora bo'shlig'ining pastki devorini teshib o'tib, unga kiradi. Demak, buni tarkibidan til yutqun nervining nog'ora shoxi o'tadi deymiz. Nervus glossopharyngeusning Xo'p. Nog'ora shoxi o'tadi. Ramus tympanica. Va navbatdagisi canaliculus mastoideus, ya'ni so'rg'ichsimon kanal. So'rg'ichsimon kanal, xo'p, uning boshlanish joyi bo'yinturuq chuqurchasini tubidan boshlanadi deymiz. Nog'ora so'rg'ichsimon tirqishda yakunlanib, undan adashgan nervni quloq shoxi o'tadi deymiz. Demak, 7-sin tarkibidan nervus vagusning ramus auricularis, quloqni nerv bilan ta'minlovchi adashgan nervning shoxi o'tadi.